Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, bugun sizlarga aksiyada ajoyibundan bir Damas qo'yib beramiz. Amirobod avtosavdoda 2024 yil ishlab chiqilgan Damas, do'stlar. 4 tane 13lik balonlar qo'yilgan. Мягкий dan. Ana salon holatlari, do'stlar. Четкий состояние da, 21 ming пробег. Metan gazlarini deyim bor. Аккуратный леноном, чехол, полик, потолок lar, hamma yeri ishlangan, do'stlar. Аккуратный minilgan mashina. Четкий, do'stlar. Metan gazlari bor. Ajoyib состояние da, do'stlar. Do'stlar, mashinamizning narxi 93 million. Naqd puli bo'lishi. 2024 yil Damas. Bankka 7 million so'm pul bilan kelasiz. Notarius, номер ГАИ, оформление, bank xizmatlari, hamma narsa ichida. Shunda minib ketaverasiz. Adlaringizni chiqarib berib beramiz, do'stlar. Kimga qiziq bo'lsa, kelaverasiz. Mashinamiz Amirobod avtosavdoda. Mashinalarimiz ko'p, do'stlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Har xil variantda mashinalarimiz bor.